Tarmoqli marketingda professional bo'lishni xohlaysizmi? Unda aynan sizlar bilan Tarmoqli marketingda Professionallar akademiyasi deb nomlangan kursimga start berdim. Men Nargiza Umirbekova xalqaro toifadagi tarmoqli marketing ekspertidan aynan 9 yillik tajribaga egaman. 7 ta davlatda malaka oshirganman va 7 ta davlatdagi 20 tadan ortiq kompaniya liderlarini o'qityapman. Aynan sizlar bilan tarmoqli marketingda professional lider qanday bo'lishi kerakligi to'g'risida 10 kunlik kurs ochildi. Ya'ni standart va VIP tarifdagi liderlar. Standart tarifdagi liderlar 7 kun davomida, ya'ni 1 soatlik darsliklarni oladi. VIP tarifdagi liderlar 10 kun davomida 1 soatlik darsliklarni oladi. Standart va VIP tarifdagi liderlar ham hammasi har bittasi kunlik tavsiyalarni oladi. 10 kunlik kursimizning aynan birinchi kuni biz sizlarga 1 soatlik video jo'natamiz. Ya'ni bu tarmoqli marketingda miyadagi moliyaviy cheklovlarni buzish. Har bitta inson tarmoqli marketingga keldi, bizda cheklovlar bor. Ya'ni fikrlar strategiyasini o'zgartirish degan narsa bor. Bu haqida ko'p eshitganmiz, lekin aynan qaysi fikrlarimizni to'g'rilashimiz kerak? Tarmoqli marketingda bizni to'xtatib qolayotgan narsalar nima? Va 90% xato qilyapti. 90% insonlar bosh xato qilayotgan narsalar bor. Aynan mana shu birinchi darsimiz bizda tarmoqli marketingda miyadagi cheklovlarni buzish va tarmoqda 90% insonlar xato qilayotgan xatolar haqida gaplashamiz va albatta rad javobini eshitgandan keyin yo'qlarni eshitamiz. Bizda o'z-o'zidan ruhiy tushkunlik sinish boshlanadi. Aynan bizning birinchi darsimiz, ya'ni sizlar bilan tarmoqli marketingda professional bo'lish uchun biz qanday fikrlashimiz kerak? Negaki tarmoqli marketing bu ham bitta kasb va biznes hisoblanadi. Aynan biz birinchi darsimizda mana shu biznesning sirlarini o'rganamiz. Undan tashqari sizga kunlik tavsiya yetib boradi. Birinchi kunning o'zida qarang, 5 ta tavsiya boradi. Har kun ertalab uyqudan uyg'onasiz 6:00 da sizga video yetib boradi. Undan tashqari kunlik tavsiya yetib boradi. Biz birinchi kunlik tavsiyani men sizlarga, ya'ni liderlarning kundalik 5 ta oltin qoidasi haqida gapirmoqchiman. Bizda tarmoqli marketingda har bitta inson kundalikli rejalar bor. O'sha kundalikli rejalarini qanday amalga oshirishni bilmaydi. Aynan birinchi kunlik bizga tavsiya sizga yetib boradigan kundalikli tavsiyangiz qanday amalga oshirilishi kerak. Undan tashqari, ya'ni tizimli o'sadigan ertalabki odatlaringiz. Biz ertalab uyqudan uyg'ondik, o'zi aslida qanday odatlarimiz bor va bu odatlarni qanday qilib o'zgartirsa bo'ladi. Va undan tashqari har kunlik bizda shaxsiy taklif bor. Shaxsiy takliflarni biz kundalikli rejamizga qachon kirgizishimiz kerak? O'zi shaxsiy takliflar orqali biz qachon gaplashishimiz kerakligi haqida biz rejalar tuzamiz, lekin rejalarimiz xato. Aynan birinchi kunlik darsimiz sizlarga mana shular haqida. Bizda ikkinchi darsimiz bor. Ikkinchi darsimiz bu aynan shubhalarni yo'qotishdir. Tarmoqli marketingda har bitta inson kirib keldi, bizda yalinish strategiyasi bor. Yalinish strategiyasini biznes strategiyasiga o'tkazishingiz kerak. Ya'ni har bitta inson tarmoqli marketingga kelib keldi, bu birinchi navbatda insonlarni ergashtira olmayman deb o'ylaydi yoki bo'lmasa insonlar menga ergashmaydi deb o'ylaydi. Nima uchun? Negaki ularda tajriba va bilim yetishmayapti. Aynan bizda ikkinchi darsimiz shubhalarni yo'qotish va yalinish pozitsiyasidan chiqib insonlarni ergashtiradigan ekspert darajasida bo'lishni o'rgatamiz sizga. Va ikkinchi kunga sizga tavsiya yetib boradi. Ikkinchi kunlik tavsiya bu jamoadagi energetik vampirlardan himoyalanish. Ya'ni har bitta lider, ya'ni jamoasida vampirlar bor. Mana kuni bilan sizning energiyangizni olib qo'yadi. U insonlarni qanday qilib yo'q qilish mumkin yoki ularni biznesga qaytarish mumkin yoki ularning odatlarini, fikrlarini o'zgartirish mumkin. Mana shular haqida sizlarga tavsiya yetib boradi. Endi bizda 3-kun, ya'ni 3-kungi 1 soatlik darsimiz. 3-kunlik 1 soatlik darsimiz aynan to'xtovsiz nomzodlar oqimi. Ya'ni bizda aytamiz, odam yo'q. Mana har bitta inson odam yo'q. 38 million aholi bor, lekin biz mahsulotimizni maqtashga, reklama qilishga odam yo'q deyotgan liderlar. Aynan 3-darsimiz, ya'ni to'xtovsiz nomzodlarni oqimi, ya'ni oltin kontaktlar bazasini ijtimoiy tarmoqlarda qanday qilib o'zingizga magnit qila olasiz? Ya'ni bazani qanday qilib kengaytirish mumkin? Aynan biz sizlar bilan, ya'ni 3-darsimizni mana shu dars deb nomladim. 1 soat boradi sizga va 3-kunlik tavsiya bor sizda. 3-kunlik tavsiya ijtimoiy tarmoqlarda o'zingizni lider obrazingizni yaratish. Tarmoqli marketingga kirib keldingiz, har bitta inson kirib kelganidan keyin o'z-o'zidan o'zining obrazi bo'ladi bu joyda. Ya'ni sizni kimdir setivik obrazida ko'radi, kimdir o'qituvchi, kimdir bozorchi, kimdir uy bekasi obrazida. Aynan odamlarning o'zlari sizga yozadigan katta tadbir
ijodkor bo'lishingiz kerak. Nima ish qilyapsan? Ya'ni odamlarning taassurotida 5 ta sizning o'zingizning shaxsiy sifatlaringiz bo'lishi kerak. Aynan 3-kungi tavsiya sizga mana shulardan iborat. Ya'ni darsimiz juda katta, bu katta masshtabdagi dars tayyorlayapmiz sizlar uchun. Va bizda 4-kunlik modul, ya'ni 4-kunlik 1 soatlik darsimiz bor. Bu birinchi navbat 1,5 daqiqaning o'zida sehrli qo'ng'iroqni o'rgataman sizlarga. Qanday qilib, ya'ni 1,5 daqiqalikning ichida biz sehrli suhbatdosh aniqlashimiz kerak. Ya'ni 100% kafolatlangan o'sha kompaniyangizni sizni eshitadigan, ya'ni sizning mahsulotingizni eshitadigan, sizni eshitadigan, ya'ni qanday qilib suhbatdoshni, ya'ni o'zingizga 100% o'zingiz bilan birgalikda eshitish darajasida kafolatlash bor. Ya'ni 4-darsimiz, bizda 4-kungi 1 soatlik darsimiz 1,5 daqiqaning o'zida sehrli qo'ng'iroq. U inson bilan suhbatni barbod qilmay turib, u insonga 1,5 daqiqaning o'zida 100% kafolatlangan uchrashuvni qanday taklif qilinadi? Ya'ni bu katta mavzu hisoblanadi. Shuning uchun 1 soat berilgan sizga. Video 1 soat davomida yetib boradi. 1 soat videoni mazza qilib tomosha qilishingiz mumkin. Aynan 4-kun sizga tavsiya yetib boradi. Ya'ni jamoa ichidagi yashirin nizolarni hal qilish. Har bitta jamoada bitta insoningiz bo'lsa ham u sizning jamoangiz hisoblanadi. U insonning ichida yashirin nizolar bo'ladi. Siz uni bilmaysiz. Xuddi mana shularni qanday aniqlash kerak va ularda hakam bo'lib qolmasligimiz kerak, g'iybatchi bo'lib qolmasligimiz kerak. Ularga cheklov qo'yib, ularning fokusini qanday qilib, ya'ni jamoaviy ishga qaratish kerakligi to'g'risida men sizga tavsiyalar berib boraman. Va eng zo'ri bu 5-kunlik, ya'ni tavsiyamiz. Endi qaranglar. Bizda standart tarifdagi liderlar 7 kun davomida ya'ni 7 kun davomida bu tavsiya yetib boradi. VIP tariflarga 10 kun davomida yetib boradi-da. Endi 5-chi, ya'ni 30 daqiqa 5-kunlik sizning oladigan darsingiz. Ya'ni 30 daqiqalik samarali taqdimot. Mana har bitta inson tarmoqli marketingga kirib keldi, ya'ni birga bir xarid qanday olinishini bilmaydi-da. Aynan biz hozir 5-darsimizni men sizga 1 soat davomida o'sha podrobniy noldan boshlab tushuntiraman. Ya'ni qanday qilib tarmoqli marketingda o'sha 30 daqiqalik bizda taqdimotlar amalga oshiriladi. Taqdimot vaqtida nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Taqdimotda o'zi qanday olib boriladi? Bular haqida sizga to'liqroq tushunchaga ega beramiz. Va 5-kunlik sizga omma oldida nutq so'zlashning kuchli xarizmasini o'rgataman. Bu taqdimotda ham kerak narsa. Ya'ni omma oldida nutqingiz qanday qilib ravon bo'ladi? Ilk 30 soniyada auditoriyani qanday qilib jamlab olishingiz kerak? Ularni qanday qilib zeriktirmaslik kerak? Ya'ni 5-kunlik tavsiyamiz sizga mana shulardan iborat. Endi zo'ri 6-kunlik tavsiya, ya'ni e'tirozlarni parchalash. Pulim yo'q, qimmat ekan. Ya'ni mahsuloting yana unday ekan, bahonalar ko'p bizda. Aynan 6-darsimiz sizda pulim yo'q, qimmat ekan degan insonlarga qanday javob berishingiz kerakligi to'g'risida aytamiz va albatta 6-kunga sizga tavsiya yetib boradi. Ya'ni qaranglar, 1 soat davomida sizga video yetib boradi va kunlik tavsiya yetib boradi. 6-kunlik sizda vaqt taqsimoti va time menejeri. Biz har bitta lider keldik, vaqt bilan ishlay olmayapmiz. Qanday qilib vaqtni boshqarish kerak? Vaqt o'zi qanday boshqariladi? Ishga qancha vaqt ajratishimiz kerak? Aynan sizga o'sha kunlik tavsiyangiz eng og'ir vazifalarni to'g'ri bajarish va albatta ya'ni yo'q, behuda chatlardan chiqib ketib yo'q deya olish. Ya'ni bizda juda ham ko'pchilik bizni omma oldida bizni kechiktirayotgan narsa, o'sha vaqtni boshqara olmayotgan narsamiz bu albatta ijtimoiy tarmoqlar hisoblanadi. Ijtimoiy tarmoqlarda ham siz o'zingizni yo'qingizni yarata olishingiz kerak. Bizda 7-kunlik, ya'ni darsimiz. Bu 7 kun mana shu joyda standart tarifidagi liderlar mana shu 7 kun davomida mana shu joyda to'xtaysiz. Ya'ni 7-kun sizga yangi hamkor, issiq, ya'ni yangi hamkor kirib keldi. Uni start bilan kirgizish kerak. Kimnidir taklif qildingiz, kompaniyaga mahsulot haqida gapiryapsiz, kompaniya haqida gapiryapsiz, imkoniyatlar haqida gapiryapsiz. Demak, uni issiq holatida sirazi qanday qilib registratsiyadan o'tkazish mumkin. Va dastlabki o'sha 72 soatning ichida bizda mana shu insonni kuzatuvga ol deb aytiladi. Aynan biz sizga mana shu qanday kuzatuvga olinadi va uni qanday qilib registratsiya qilish mumkin. Mana shular haqida 1 soatlik dars yetib boradi. Va albatta 7-kun standart tarifdagi liderlar mana shu joyda sizning tavsiyangiz ham tugaydi va regionlarda jamoalaringiz bor. Ya'ni kunlik tavsiya. Qayerdadir, misol uchun siz hozir Toshkentdasiz, misol uchun Farg'onada bor, Andijonda bor yoki sizning o'zingiz Nukusdasiz, misol uchun Andijonda bor. Mana shunday hozir har bitta joyda regiondagi jamoa
jamoalaringizni, viloyatlardagi, tumanlardagi, boshqa respublikalardagi jamoalaringizni masofadan qanday boshqarish mumkin? Ya'ni ularni har bitta inson hududiy liderlarni tayyorlash, hududiy duplikatsiyalarni amalga oshirish bo'yicha men sizga 7 kunlik tavsiya beraman. Mana shu joyda standart tarifdagi liderlar shu joyda to'xtaydi. Endi u tomoni 3 kunlik yana VIP tarifdagi liderlarga qo'shimcha beriladi. Endi 3 kunlik VIP tarifdagi liderlarga qo'shimcha bu, ya'ni 8-dars hisoblanadi. 8-dars biznesni nusxalashtirish. Bu eng katta mavzulardan bittasi. Har bitta inson keldi tarmoqli marketingda nusxalashtirish degan narsani eshitgan, kopirovat degan so'zlarni eshitgan. Aynan enaga tarmoqchi bo'lib qolmay, uni o'zini mustaqil ravishda qanday qilib duplikatsiyalarni amalga oshiramiz. Qaranglar, bu kursimizda ya'ni 10 ta kurs birlashtirgan deb ayta olaman. 10 ta mavzu, 10 ta kurs. Ya'ni siz uchun kerak bo'ladigan birga bir xaridlari, duplikatsiya qanday amalga oshiriladi, har bittasi bitta mavzu qilib yoritib beriladi bu joyda. Va albatta 8-kun sizga tavsiya etib boradi jamoada sodiqliklarni aniqlash va ichki madaniyatni oshirish. Har bitta inson sodiq jamoasi bo'lishini xohlaydi. Har bitta lider o'zining sodiq jamoasi bo'la olishini xohlaydi. Aynan bu hozirgi kunda bizning mana shu ya'ni kursimizda mana shu sodiqliklarni qanday qilib aniqlash kerak, mana shular haqida. Va undan tashqari hozirgi kunda ya'ni har bitta inson jipslashgan komanda xohlaydi, ketib qolmaslikni xohlaydi. Buning uchun nimalarga estetika va vazifalarni bo'lib berish kerak. Mana shu haqida sizga tavsiya boradi va VIP tarifdagi liderlar 9-kunlik sizning ya'ni o'sha yetib boradigan darsimiz bu avtonom liderlarni ya'ni yetishtirish, ya'ni vazifalarni topshirish va 20% hamkorlarni fokusini hozir katta masshtabdagi o'sha karyeralarga qanday qilib o'sha katta statuslarga egallashi mumkinligi to'g'risida biz sizga strategiyalar beramiz. Va o'sha 9-kunlik sizda ya'ni liderlarning inqirozi va undan chiqishi, ya'ni charchash, so'nish va albatta ichki motivatsiyaning o'lishi bu har bitta liderda bo'ladi bu narsa. O'sha siz borasiz o'sha joyga, jamoa shakllanadi, qaytasiz yana o'chadi. Borasiz, jamoa shakllanadi, ob'yom bo'ladi, qaytasiz yana o'chasiz. Aynan 9-kunlik eng dolzarb mavzulardan bittasi bu o'sha jamoada, ya'ni o'sha temperamentni ushlab qolish, o'sha motivatsiyani ushlab qolish, ya'ni o'sha jamoani qanday qilib saqlab qolish to'g'risida kunlik tavsiyalar berib boriladi. Va 10-si eng asosiysi xalqaro miqyosga chiqish va mahalliy bozorlarda birinchi navbatda o'zini boshqara oladigan liderlarning zanjirini qurish. Qachongacha O'zbekistonda o'tirmoqchisiz? Qachon siz Yevropalarning, boshqa davlatlarning, ya'ni chet mamlakatlarning ham lideri bo'la olasiz? Qachonki bu, ya'ni sizning setingiz faqat qachongacha Farg'onadan chiqmoqchimisiz, Nukusdan chiqmoqchimisiz, Samarqanddan chiqmoqchimisiz? Qachon sizning boshqa respublikalarda o'zingizning, ya'ni viloyatlarda, respublikalarda o'zingizning jamoangiz bo'ladi? Qachonki buni qanday tuzishni o'rgansangiz, aynan 10-dars bizda mana shu kulminatsion cho'qqi dars, ya'ni biz tanladik va 10-darsda birinchi navbatda biz tezkor o'sish, qanday qilib innovatsiyalardan, trendlardan foydalanish, qanday qilsangiz jamoangiz tezda o'sib ketadi. Albatta bizga trendlar ham kerak va undan tashqari qisqa videolarni qanday qilib, qisqa videolarni qanday qilib olinadi, buni biznesda qanday ishlata olamiz va eng asosiysi o'zingizning brendingiz qanday yuritiladi. Mana shular haqida 10 kunlik, ya'ni standart tarifiga 7 kunlik, VIP tarifidagi liderlarga 10 kunlik mana shunday planlar beriladi, hurmatli liderlar. Bu juda katta dars, bu juda katta mavzu, bu juda katta kurs hisoblanadi. Shuning uchun aynan sizlar bilan, ya'ni biz katta masshtabdagi kurslarni e'lonini berganmiz. Mana bir kun davomida siz nimalar haqida tushunchaga ega bo'lishingiz mumkinligi to'g'risida men bu joyda aytib o'tib ketdim. Boshidan boshlab yana bir marta eshiting bu narsani. Bu juda katta masshtabdagi kurs hisoblanadi va standart tarifidagi liderlar 7 kun, VIP tarifidagi liderlar 10 kun va VIP tarifidagi liderlar 10 kundan keyin bir marta savol-javob darsi bo'ladi. Biz savol-javob o'tkazamiz, nimada qiynalyapsiz, nimalar bo'lyapti. Demak, bu kursimiz umumiy masshtabdagi kurs hisoblanadi. Uning ichiga duplikatsiya va albatta birga bir xarid ham kirgan. Qaranglar, bu nafaqat fikrlarni o'zgartiradi,
o'zgartirish, kundalikli rejalarni o'zgartirish va ularning ichida katta temalar ham bir kunlik dars hisobida berilgan. Shuning uchun biz sizlarni albatta kursimizda kutamiz. Ko'rishguncha deb qolaman. 2-avgustdan boshlab energiyaga to'la bo'lib, men bilan har kuni bir kun davomida bitta gruppaning o'zida bo'lasiz. Bir kun davomida men bilan bitta gruppaning o'zida, bitta atmosferada, bitta jarayonda, bitta tavsiyalar har kunlik. Xudo xohlasa u tavsiyalarni o'qiy olmaysiz, eshita olmaysiz, ma'lumot ko'pligidan. Biz sizlar bilan katta yo'lga chiqdik. Har bitta inson tarmoqli marketingni qila oladi. Bu biznes sizning biznesingiz hisoblanadi. Qachonki bunga o'zingiz ishonsangiz. Shuning uchun bizda kurs boshlandi. 2-avgustdan boshlab boshlanadi. Biz sizga albatta QR kodlarni jo'natamiz. QR kodlar orqali siz o'zingizni to'lovlaringizni amalga oshirishingiz mumkin va 10 kun davomida, bir hafta 10 kun davomida bizlar bilan tarmoqli marketingda professional lider qanday bo'lish kerak? Tarmoqli marketingda professionallar akademiyasi deb nomlangan kursimizda aynan mana shular haqida o'rgatamiz. Biz sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz.